Assalomu alaykum aziz muxlis. Sanksiyalardan qo'rqqan Xitoy kompaniyasi AQSh, Britaniya va Kanadani tark etmoqchi. Xitoyning Snos neft kompaniyasi G'arb davlatlari o'z aktivlarini muzlatib qo'yish mumkinligidan qo'rqib, AQSh, Britaniya va Kanadani tark etishga tayyorlanmoqda. Qayd etilishicha, Xitoy va G'arb o'rtasidagi taranglik uzoq vaqtdan beri davom etmoqda. Bunga savdo muammolari va G'arbning Xitoyning inson huquqlari buzilishidan xavotirlari sabab bo'lgan. Hisob-kitoblarga ko'ra, Snos shirkatining Shimoliy dengizdagi va Kanadadagi yirik neft qumlarini, loyihalardagi ulushlarini o'z ichiga olgan aktivlari kuniga 220 ming barrel neft ekvivalentsa ishlab chiqaradi. Ma'lum qilinishicha, kompaniya Lotin Amerikasi va Afrika yangi aktivlarini sotib olishni, Braziliya, Gayana va Ugandadagi yangi yirik konlarini o'zlashtirishga sarmoya kiritishni rejalashtirmoqda. Ramazon oyiga eng katta skidkani e'lon qildik va mana bu ajoyib dorilarni tanishtirib o'tdik. Tabiiy o'tlardan, tog'dagi o'tlardan tayyorlangan, tayyorlanish jarayonida Qur'on oyatlari o'qib tayyorlangan dorilar, odamning ichki kasalliklari hammasiga deyarli davo bo'l. Buni ichida gemoroid davolaydigan, saxrni, diabetni, davleniyani davolaydigan, ichki kasalliklar, pochka, ichaklar, jigar, o'pka hammasi, chekishni tashlash, ichishni tashlash hammasiga mana shu Ramazon oyida juda ham yaxshi kerak, sizlarga kerak bo'lgan narsa shu ichishni, chekishni tashlab olish. Undan tashqari o'limdan qadatga davo bo'ladigan alxadiyani originali cho'rni timin kapsula maslasi ko'zi nurini ravshanlashtiradigan omega hozir eng katta skidka Ramazon oyida hozir oling.